Devam etamiz. Topshiruning Shirotdagi salamin biz Yor Sholli shaharine ashiramiz. Bugun o'zining 60 yoshlik motor yubileyin hurmatli yoqdoshimiz Rahmatullina Raifa Saydalin qizi qarshilay. Onu unutmaslik g'imir tantanasi bilan ixlosdan bir tug'anlari, opalari Farida, Fardana, abisi Fuat, singlisi Fevziye, bola aniqlari bilan qutlab, eng jilli tilaklarin jetkiralar. Kun sayin, kun uzg'anin, yaqinlaring bilan birga bo'lib, motor dunyoda yashagash, sizmisha qortliq jetadilar. Tiren qortliqqa yiroq bo'lsa da, g'imir suv kabi oqqanin sezimli boshladik. Yaqinimiz, singlimiz, opamiz Raifa da bugun 60 yoshlik yubileyin qarshilaydi. Onun ailesi bir qo'yshan, bir nega muhtonmi yashay Allohga shukr. Bir tug'anlarni yozmish deganlari turli yoqqa sipsa-da, biz baribir oralashib, bir damlikda, totuliqda g'imir kechiramiz. Olda-da Rabbim, tug'anlik jibi ezilmasin edi. G'azizimiz u bir qo'yshanda kishi ko'ngli qoldirib, ranjitib yashami. Kirisincha, bor kishiga yordam etirga tirisha. Avrasa da, g'imirda da uftonmi, sabr qilib, Allohga rizolig'ini ko'rsatib, akrinlab yashab kela. U bir ishdan da qo'rqmay. Sening o'tgan yo'llaring bek motor, anga kir, tuzon o'tira olmaslik. Biz yaqinlaring uchun sen keng ko'ngilli, ochiq yuzli qardosh. Gil yordam etar uchun vaqtda, mumkinlikda tobassin. Sirlarimizni saqlay olaturgan sirdoshimiz da sen. Bu motor g'imir bayramingda senga albatta eng birinchidan yubileylar ko'p keluvin tilaymiz. Onun har birisi shodliqlar g'ina olib kirsin. Yukka borga kayflaring tishmisha, yaqinlaringning yoningda bo'luvin to'yib, motor g'imir etib, qortliq kunlaringga borib jet. Tug'animiz 60 yoshlik yubileyin qarshilay. Qartayla akringina deb ko'nglimda o'ylay. Ertaroqali o'ylarga qartliq kelu turunda, mana motor o'tirasin sen loyiqli o'rinda. G'imirlarning eli bori motor vaqti jeta. Bu shoqlarda bor mashaqqat, burchular ortga keta. Qadrli biz, nasib bo'lsin 100 yoshingga jetarga. Ona o'zib, bizni hali shodliqlarga ko'mirga. Hurmatli Raifa Saydalimovna, yaqin kishilaringizning bor tilaklarini qo'shilib, olar saylagan motor jirni bo'lakka yangratabız. Rahatlanib tinglagiz, yubileyingiz qutlu bo'lsin. Yaşab bulmay yalğızlığına, kirek bizge yaqına. Küngillerinin türlerinden ütmesinler salqına. Tuğan işin kirek, biz bir-birini bulayık demek. Küngillerinin türlerinden çığa bit ol şul dilek. Dünyanın günleri türlü, var şadlığı kaygısı. Dilmesin begiri bizini, yuğaltılar aşısı. Tuğan işin kirek, biz bir-birini bulayık demek. Küngillerinin türlerinden çığa bit ol şul dilek. Tuğan işin kirek, biz bir-birini bulayık demek. Küngillerinin türlerinden
бергә без бит көчле, иңне-иңгә куйганда. Матур уйлары белән яшә,